Maşinanı zordan çıkar degen akalarimiz talablari bilan 09 so'raganlarga, 014 so'raganlarga, 011 so'raganlarga, Lada Vista, Lada SV Cross so'raganlarga, mana bunga o'xshagan 08 so'raganlarga hammasidan bor akalar. Eng qizig'i bir qism qilib olganman aka, dahshat. Videoda ko'rasiz, o'zingizga yoqqan mashinani sizlarga like bosish o'rasizlar mana akalar mana. Lekin narxnovasini endi bilmadim endi. Vodiy bilan bir bosh solishtirib ko'raverasizlar akalar. Endi qo'ldan kelgancha iloji bo'lsa ruxsat berganlarni chimka qilib like bosib qo'yasizlar akalar. Ya'ni men iloji bo'lsa ko'proq chimka qilaman. Gapdan ham adashib ketibman, havo juda issiq. Tepadan suv o'tib ketyapti akalar. Ha, Sergeli mashina bozori mana. Bu yosmaya qo'yganlarga mana bunaqa Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynida dechasizlar 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 santimetrgacha ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 santimetr undan yuqorisida 5-6 santimetrgacha garantiyasi bor. Narichida bor, zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. X-ray bu aka. Lada X-Ray akalar 2020 yılda ishlab chiqarilgan. Sergeli mashina bozoridamiz akalar. Bir dona like bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz degan umiddaman. Boshladik biz. Xo'p, probeg 15 ming mi aka? 15 ming yurgan mashina. Motor bu Nissan motormi shu? Nissan motor. Nissan korobka Nissan. Zavodskoyda endi bu. 15 ming bo'lgan aka, chiqancha yurmagan bo'ladi. Tak, diskalari saka diska. Kraskasi tozami? Top toza kraska. Elektriski mana hamma yo'q, avtomat korobka, monitor, sidina qiziydi mana. Koja polni. Multirol. Tonirovka bo'lgan orqasi. Mana orqa sidinalari ham qiziydi ekan. Orqasi ham qiziydi. Rolida ham afagirik. Rolida ham afagirik bor, ya'ni rol ham qiziydi. Mana zapaskalar tagida aka, ha? Tushmagan ha zapaskasi. Ochmadim-da. X-Ray Cross. Ne şöyle geldi lan? Ne aka? 2020. 15 milyon. Probegi o aka. Qaysi? Ana probegi mi? Ha, yozib qo'ygan. To'g'risiga. Nechi pul endi narxi aka? 16.5 ming dollar. 16.5. Kami bor. Hamma yo'q bor. Qancha qilishdi aka bozor? Narx qancha qilishdi? Endi boshladik. Ha? Endi boshladik. Ha, endi bozor bo'lyapti. Hali narx bo'lgan yo'q, lekin tushib beramiz, ha? Ozgina o'tib beramiz. Ozgina o'tib beramiz. Umuman rasxod qilmaydi. Ortiqcha rasxod yo'q. Mana bu nomerimi aka? Telefon nomer 99847-47-24 raqami chiqarilaveradi. Ya'ni qo'ng'iroq qilaverasizlar, narxini kelishtirib beradi. Variant barter bank nima bor aka? Faqat bank. Faqat bank bo'laveradi, ha? Xo'p, sog' bo'ling. 2012 akalar mana, hurmatli obunachilar. Yetnashganmi bu? 014, ha? Bo'ldi, hop. 14 ekan akalar mana. 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Mana. Samara. Hop. Qani endi tushib turasiz endi aka, bir chiroyli syomka qilib tashlaymiz bularni. Mana. Barlari bor. Magnitofonlari ishlaydi. Yurgani qancha? Hammasi ishlaydi. Yurgani 190. 190 ming yurgan. Kraskasi? Krasni. Kraska yo'qa toza. Mana. Mana hurmatli obunachilar, tinniq ekan-ya, lekin. Nimaga? Metan yo'q. Ne? Benzinda. Benzin. Bo'ldi.
2012 ekeler mi? Haridor bulsa, işit bulsa, ekelerimiz bulsa, kumraklı orasılar mı? Tayyar. Diskeleri sakı diske bana. Hop. Ay görüşlerim ki tombaları, tombaları bütün. Benzinde. Ne işte rasutladı? Şakarda 8. Şakarda 8. Taşıda 7. 7 de. Atrafı da indi. Primer ne? Ne için bu soru yapız indi bunu? Bolişi turma 200. Bolişi turma 200? Ya, kami yok. 2012 turma 200 dolu. Telefon numarayız? Biraz. Numar var mı? Bu mu numar? Yok. Bu ha? Bu ya. Ha, bana kemen. Aşağı. 97'lik 187 57 00 rakamı ya. Qo'ng'iroqli nura da. Bemalol rasxot yo'q umuman. Yo'q, yo'q. Bu ham shunaqa. Buni yili necha? Yili. 2008 014 mi bu? Kaliti yo'q qoldi, jang ketdi. Ha, kaliti yo'q faqat ha. Bo'ldi. Mana hurmatli obunachilar, bu ham sotiladi ekan. Kaliti qolib ketibdi. Ishbozlar bo'lsa, buni ham ko'rishlaring mumkin. Bu yoqda turib o'zim aytib berishim mumkin nimalar borligini. Ha, magnitofon bor, signalizatsiya bor, chexol poli bor i metallari bor, kolonkalari bor. Ha, pioner, pioner kolonka. Zadni kamera bor. Yo'q, kamera. Hammas pioner. Pioner, ha? Bu. Xitoy bas. Argen. Akkumulyator yangi. Aha. Disk ham mana to'g'ri turibdi uchun to'g'ri. Yo'q, yo'q. Rasxot yo'q umuman. Nech pul bu? Bittasi bor mana. Mana bor. Mana shu tirib turgan joy bor. Ketishdi. Ulon bor, ulon qo'ydi, ochdi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Yeta mana shu plastmas bormi? Aha. Bo'ldi. Nech pul narxi? Bu bo'lishi 4600. Bo'lishi 4600 dollar ekan akalar, mana Samara. Ishqoz akalarimiz bo'lsa, qo'ng'iroqlaringizlar narxini kelishtirib shu narxda beradi ekan. 4600 dolar, bunuz 4200 dolar. Kelish olur. Bunda metan borligi hisobiga. Nechtalik metani? Ne znayu, bilmaysa. 20 atmosfera bor. Ha, 20 tavlina bor, ha? Ha, bo'ldi aka. Mana aziz obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Когда мы купили его, это был газ, мы на нём не ездим. Ha. Боимся это. Turgan bu mashina? Da, aslında turgan. Bo'ldi, xo'p. Telefon nomer bu. Bunga ham 97lik 187 57 00 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Turgan mashina ekan. Metani bor ekan, tayyor. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar, xolasangiz unisiga, xolasangiz bunisiga. Akamiz o'z nomida ekan. Hech qanaqa rasxot qilmaysiz bunga. Endi bunga metan qo'yaman desangiz, metan qo'yib yursangiz bo'ladi. Bozor bo'lsin. 2008 akalar mana. Hop, Lada Granda akalar mana. E, Lada Kalina, ha? Lada Kalina. Ha, Lada Kalina Granda to'g'rimi? Tomlar bütün ekan aka? But but. Kraskasi qanaqa buni? Nariga orqa kirilibdi, pentlar. 82 ming yurganmi? 82 ming yurgan ekan akalar mana. 82 ming yurgan mashina mana. 5 konditsionerli Lada Kalina mana. Bemalol bu vodiyni narxi bilan, ya'ni Andijon, Namangan, Farg'onadan chiqarib turgan mashinalarimizni narxi bilan solishtirib ko'rsalaring bo'ladi akalar. Qulib men ochalman to'g'risi. Mana balon holatlari yaxshi. Kengini. Bu chexol radnoy mi aka? Radnoy. Radnoy chexol. Bitta poli qilib oladi, chexol qilib oladi, lindon qilib oladi. Bo'laveradi. Motor rasxot qilmaydi. Kraskasi? Bitta shu yerda bor xolos. Qolgan joyi yaxshi. Necha pul so'rayapsiz buni? 5200. 5200 dollar kami bor. Qancha qilishdi? 4.5. 4.5 so'rashyapti, bermadingiz. 4.5 ga qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer? 88. 88lik. 805. 805. 5005. 5005 raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz. Kelishtirib berasiz xudo xolos. Xo'p. Yana 2001-yilda ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilar, UAZX so'ragan akalarimizga mana. UAZ akalar. Mashinaning narxini ko'rib qo'rqib ketdim. Kumxo balonlardagilar. Gurzavoy.
Mana Sergeli mashina bozorida akalar. Like bosib islaringdan chiqmasa bo'ldi, birodlar. Balonlar o'rtalaydi. Orqa balonlar. 15 ekan. Mana. Ochvorasiz. Mana. Kurzovoy ekanda-ku. Furgon hisobda ishlaradi. Metani bormi buni? Ha, metani yo'q. Zapaskasi bor ekan, ha? Zapaska bor. Bu yoq ham ochiladi, aka? Ha, shu gaplarsa, ha. Ha, yo'q, idgon joyi yo'q. 5600 deysizmi, aka, narxini? 5600 dollar. Nech bo'ldi ko'rganmiz bu, aka? Birinchi marta. Qimmat emas, ma'qul. Aha. O'ziga yarasha. Qo'ng'iroq qilib so'raydi, ma'qul kelgan chiqaveradi. Telefon nomer bumi? Shuni ko'rsatib qo'yaman, aka, bo'lsa. Mana bu nomerga qo'ng'iroq qilasiz. 99lik 515-28-03 raqamiga akalar qo'ng'iroq qilasizlar. 5600 dollar narx etyapti, kami bor deyapti. Qancha atrofda chiqsin, narx puli bor. O'zi aha. Yaqin qo'yilganmi? Ha, yaqin qo'yilgan, aka. Bo'ldi, aka. Aloqaga chiqsa kelishasiz. 2003 yılda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, 09 injektor so'raganlarga mana. Ko'rishlaring mumkin. 09. Balon holatlari yaxshi ekan. Kraskasi qanaqa, aka? Kraska? Tushib turasan endi, aka? Mejikar pulti bor, aka? Ha? Mejikar pulti ham bormi? Mejikar pulti tanirovka razdishini. Ha, tanirovka polni. Polni, oldi-orqa havasini to'langan. Benzin. Benzinda hozir yoqilg'isi. Ya'ni metani yo'q. Ha. Adovlari yaxshi to'xta bo'lmagan. Kolonkalar bor ekan. Kevot kolonka, matifon, benzin. Ha. Yutibmi bu? Mhm. Mana yozuvchilar. Ha, bilmayman. Просто videoga chiqmang dedim, xolos. Ishqoz akalarimiz bo'lsa, mana tayyor mashina. Sotib olsangiz bo'ladi. Oldi balon, orqa balon, to'rva balon, xolos yangi ekan. Mana. Nechta bo'lindi, aka, bu? 2700 so'raymiz. 2700 dollar. Kami bor. Kami bor. Bozor qancha qildi? Yo'q, hali endi. Narx bo'lgan yo'q. So'rab-so'rab ketilyapti. So'rab-so'rab ketilyapti. 2700 dollar so'rayapsiz, ha? 2700 dollar so'raymiz. Narx puli bor, qancha puli bor chiqsin? Chiqursin. Qo'ng'iroq qilishsin, kelishasiz. Telefon nomer. 90lik. 176. 74 raqamlariga chiqishaveradi. Qayerdagi bu, aka? Toshkent? Zangiotadan. Zangiotaniki. Chipchi yetmasa ham kelishaveramiz, ma'qul? Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xadovoylar yaxshi-ya buni? Bo'ldi, xadovoy motorda ish yo'q ekan, akalar, mana. 89-yilda ishlab chiqarilgan. Bu ham 09mi? 09 akalar, mana. Metani bormi? Gaz yo'g'idan ekan, mayli. Gaz yo'g'idan. Qani ochingchi bu qayerdan ochiladi-ya? Qayerdan ochiladi? Kraskasi qanaqa? Sepilgan polni, ya'ni tayyorlangan-a mashina. Voy, bu motorni yuvib tashladingizmi? Avtolab tashlabsiz-ku. Mana akalar. Qancha so'rayapsan? 3000. Diskalari Samara Minarmon akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilasizlar. O'zi faqat gurrilik qilganlar, mana shunaqa mashinada bor shekillar, aka. Ovoz kelyapti. Mana shunaqa mashinalarda shekillar bari. Kolonkalar. Polni chexolni tortib qo'yasiz, aka. Linom qo'ysa bo'ldi ekanda, ha? Tanirovkaga, orqasi tanirovka. Oching chaka buni. Sputnik. Kolonkasigacha bor. Zapaska bormi tagida, aka?
şunki. Ha, zapaskasi bor ekan, şunki bo'lgan ekan, ha? Mana taglari ekan. Benzinga ham yuradi. O'z benzinga yuradi, yetkanchilik, ha? Benzinga yuradi degan qaranglar. Nech pul endi aka bu? 3100 dollar so'rayapsiz, kami bor. Bozor nech pul qildi endi buni? 2800 qildi hozir. 2800? Berganingiz o'g'di. 2800 ga qo'shilsa sotamiz, ha? Telefon nomer? 33lik 702 11 10 raqamlariga mana aziz obunachilar qo'ng'iroqlar orasida kelishtirib beradi narxini. Motor rasxoti yo'q, ha? Xadovoylari yaxshi. Xadovoylari yaxshi, ha? Bo'ldi. 81-yilda ishlab chiqargan aziz obunachilar 06 ishqozlariga mana 06lardan ko'rsatib boramiz. Motor ham necha ekan motor? 11 ekan. Metani bor. Buni rasxod yo'q, yaxshi bo'lar. Chexollar qilingan ekan. Chexol bo'lgan mana. Pullik nom. Kolonkalar, zapaska, metan, benzin bak, xullas bor ekanlar. Hammasi. Hech pul endi aka? Qani? 2300 so'rayapman. 2300. Kami bor. Gaplashamiz. Nech pul qilishdi aka bozor? Bozor qilishyapti, har xil. Nech pul? Hamma sharoitda 2000 qilishdi. 2000 ga bermadingiz. Qo'shilsa sotiladi o'shanga. Telefon nomer? Nomer zechida to'g'ri aka. Telefon nomer. Telefon nomer. 97lik 411 411 079 079 xadovoylari ham yaxshi aka. Xadovoy motor chotki, motor 1 gram moy yemaydi. Ha, moy rasxoti ham yo'q. Yo'q. Balonli yengi mana. Bo'ldi. 74 bunisi akalar, 06 bu ham. Gazi bor. Gazi bor. 03 motor. Metani bor. Shunka qilingan pol-pol eshiklari. Ha, eshiklar shunka bo'lgan, ha? Bo'lgan ekan shunka. Mana ko'rishlari mumkin. Chexollar bor. Metani bor. Orqalari ham shu mizlasda bo'lgan, benzin baki bor. Benzinga ham yuradi. Ha, benzinga ham yuradi, qishda bo'lni deydi. Balon ham yaxshi. Qancha so'rayapsiz aka bunga? 1700 so'rayapman. 1700 dollar. Kami bor. Gaplashamiz. Naq puliga qancha berib yuboramiz aka? Bulida qaroq qilib beramiz. Gaplashamiz aka, pul sanaydigan odam bilan gaplashamiz. Endi aka gaplashamiz bilan ish bitmaydi-da. Siz muncha atrofda desangiz, hali bemandan bemas deb bezovta qilmaydi. Hali 500 dollar puli bor ham chiqaveradi gaplashamiz akani. Ha, siz uka yo aka mana muncha narxi. Munchadan og'i chiqsin desangiz, hali telefon qilib turganlar hisob kitobini qiladi-da. Demak, 1000 dollarga bermaydi. Bemandan bezovta qilmaydi deydi-da. O'shanga qarab chiqadi. O'shancha aytaman. 1.5 ga gaplashamiz. 1.5 atrofida chiqsin, qo'ng'iroq qilsa kelishtirib berasiz. Telefon nomeringiz 93lik 573 2545. Aka, bozoringiz bersin. Rahmat, charchadingiz. 91 akalar mana 06 ishqozlariga akalar. Uni ham ko'rib yuboraverasizlar. Motor necha aka? 11 motor 0 dan qilingan. 11. Ya'ni 0 dan polni qilingan motori. Kraska bor, balonlar endi bor ekan endi. Almashtirasiz endi rasxod shu. Polilar, chexollar mana akalar. Magnitofonlar. Orqalar tonirovka. Kolonkalari bor, pioner kolonka, aka. Zapaska bor. Metani bor. Benzin bak bor. Benzin ham yuradi. Benzinni ol, benzindan. Motor olib ketdim. Ha, benzinni yuribsiz. Motor qilib qo'yilgan, tayyor. Tayyor, olaman. Mana ko'rinishlari, hurmatli obunachilar, qiziq bo'lsa chiqib ko'rasizlar, narxini ham bilamiz.
Neç bilen deki bu? 2,5 dolar soru yapsız kemi bor. Neç bul narx qilishdaki bugün bozorda? 2100 narx bo'lgan. Sotganingiz yo'q. Qo'shilsa sotamiz. Telefon nomer? 33lik 635 43 43. 33lik 635 43 Bo'ldi. Men rasxot yo'qmi? Xadovoygacha yaxshi. Xadovoy zarimiz korobkalarga javob. Bo'ldi aka, bozorchi bo'lsin.